muxlislari, liderlari va ustozlar. Mana men bugun o'zimning kichkinagina roligimni qilib ko'rsatmoqchiman. Mana men o'zimga Atomic kompaniyasining mahsulotlarini daridan olib ishlab kelaman. Mana sizga pastalar, sumshotkalar, bu maska, bu kolgotkalar i mana vitamin pudralarini hammasini olib ishlatib ko'rdim. Keyin mana bu rol kataloglar ham menga sovg'aga berildi. Kimoxiyamni ichib o'zimga juda ham zo'r rezultat qildim. Mana men Iqbolaxon ustozimdan chiroylikkina kosmetika naborini oldim. Mana ochdim. Ochib sizlarga ko'rsatmoqchiman. Mana chiroyligini ko'ringlar. Shu Atomic kompaniyasiga qo'shilganim uchun hech ham afsuslanmayman. Sizlar ham Atomic kompaniyasiga a'zo bo'linglar. Atomic kompaniyasi zo'r. I Iqbolaxonga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Hammalarni taklif qilaman.